Qarshimizda Soat chorraha ko'rib turganingiz, Imperiya kiyim do'konining yonida qad ko'targan 4 qavatli yangi g'ishtlik uylarning 4-qavatida umumiy maydoni 59 kvadrat bo'lgan 2 xonalik uyimiz sotuvda. Orientir viloyat Glazniy banisi hisoblanadi. Mana shunaqa hovlini ko'rib turibsiz, 4 qavatli yangi g'ishtlik uylardan bo'lyapti. Lokatsiyasi juda yaxshi joydan. Tashqi eshikdan kelishimiz bilan to'g'rimizda dushovoy, o'ng qo'limizda spani, chap qo'limizda mehmonxona joylashgan. Proyektda juda yaxshi proyekt, aziz obunachilar. Chap qo'limizda mehmonxonasini tanishish boshlaymiz. Ko'rib turganingizdek, aynan mehmonxonasida to'g'rimizda balkon joylashgan, konteynerlari bor, aziz obunachilar. Narxi necha bo'ldi deysizmi? Narxi juda qulay narxda chiqyapti. 435 million so'm. Yanada kelishadigan joylari mavjud. Bankda ozroq krediti bor, uni yopib, sразу nomimizga o'tkazib beramiz. Ya'ni ichida 435 million so'm. Bu yoqda esa dushovoyi oxirigacha kafellangan spalnixonasi. Aynan spalnixonasidan butun Imperiya kiyim do'koni yoki 4 qavatli yangi uylar ko'rinib turadi, aziz obunachilar. Faqat naqdga sotiladi, hech qanaqa variant, barter, kutish degan joyi yo'q. Narxi juda qulay chiqyapti. Tezda shoshilib qolamiz. Bunaqa variantlar, bunaqa lokatsiyadan juda kamdan kam chiqishadi. Chiqishimiz bilan oshxonasi bilan hojatxonasini ko'rsatib o'tib ketamiz. Bu yoqda esa hojatxonasi va oshxonasi. Bog'lanish nomeri har doimgidek 99 kodi bilan 716 53 78.